Assalomu alaykum, o'zbek futboli muxlislari va championat Asia kuzatuvchilari. Xabaringiz bor, Toshkentning Olimpik jamoasi Pro Liganing birinchi davrasini yetakchi sifatida yakunladi. Timur Kapadze shogirdlari Neftchi, Buxoro, Dinamo singari tajribali jamoalardan yuqori o'rinni egallab turishibdi ayni paytda. Mazkur klub safida O'zbekiston yoshlar terma jamoasiga nomzod bo'lgan juda ham ko'plab futbolchilar to'p tepyapti va ko'p ehtimol bilan ular yaqin yillarda milliy jamoamiz safida ham yetakchi rolida ko'rinish berishlari mumkin. Biz shu tufayli Olimpik yetakchilarini o'z muxlislarimizga tanishtirishga qaror qildik. Yaqin daqiqalar mobaynida Olimpik jamoasi sardori Behzod Shamsiyev, Pro Ligada to'p urarlardan biri bo'lib turgan Alisher Odilov hamda jamoa vingeri Temur Mamasidiqov bilan intervyularini tinglashingiz mumkin. Assalomu alaykum Behzod. Assalomu alaykum Kotton. Muxlislarga avvalo o'zingizni tanishtirsangiz. Men Shamsiyev Behzod Ravshan o'g'li 2001-yil 4-iyun Toshkent shahrida tug'ilganman. Olimpik jamoasining sardori, tayanch yarim himoyachisida o'ynayman. O'zbekiston yoshlar terma jamoasi 120 jamoasining vitse sardori hisoblanaman. Endi futbolga qiziqib kelishimi sababi bu mahalla futboli hisoblanadi. Ko'kchada katta bo'lganman o'zi. Ko'kchada bolalar kopda tepib yurganda yoshlikdan qiziqish bo'lgan. Keyin shu bolalar 2-3talashib, 4talashib Oqtepa jamoasiga borishardi. Endi mana shu bolalarga qiziqaman deb birga borganman Oqtepa. Oqtepada yarim yilcha o'ynab, Toshkent shahar chempionatlarida o'ynardi. Keyin bir kun shu Paxtakorga yoshlariga qarshi o'ynaganmiz. Shu Paxtakorga qarshi o'ynaganimizda yutqizgan bo'lsa ham, Paxtakor 2001 jamoasining murabbiyi, xo'p, men murabbiyim, birinchi murabbiylarimdan biri, Kudrishov Sanislav Petrovich menga qiziqqanlar va o'zlariga chaqirib olganlar Paxtakorga. Shu tariqa Paxtakorda faoliyatim boshlangan. Nechinchi yilga to'g'ri keladi Paxtakorga o'tishingiz? Paxtakorga o'tishim 2013-14 yilga to'g'ri keladi, 12 yoshidam. O'shanda Paxtakorga o'tgan boshda endi o'tmayman deb boshda professional futbolchi bo'laman deb o'ylamadim. Chunki uydagilarim boshda sal qarshilik ko'rsatishgan, bir o'g'il bo'lganimga sal qarshilik ko'rsatishgan. Lekin baribir kundan-kunga futbolga mehrim ortib borgan sari shunga qaror qilganman professional futbolchi bo'lishga va menga murabbiyman juda ham katta yordam bergan bunga Sayslav Petrovich Kudrishov. Yoshligimizdan bizni tarbiyalab, shuncha hamma narsaga o'rgatgan murabbiy hisoblanadi. U otamdek bo'lib qolgan u murabbiyim. Shu tariqa keyin Kudrishov Sayslav Petrovich murabbiyim yoshlar jamoasi, Paxtakor o'rinbosarlar jamoasiga ham murabbiy bo'ldilar va o'zimizda tarbiyani o'zlarini ko'p tarbiyachilar shu tushida o'ynashni boshladi. Shu tariqa keyin Paxtakor asosiy tarkibiga jalb etira boshladim. Keyinchalik bu sezonda Olimpikka o'tdim. Olimpikda jamoa sardori o'sha bolalar futbol davrida ham sardor bo'lganmisiz oldin? Bolalar futbolda kam sardor bo'lardim, vitse sardor bo'lardim. Bizda bir o'yinchi bor edi, Diyor Ramazonov. U har doim sardor bo'lgan. 2001-lar safida o'rinbosarlar jamoasida ham men vitse sardor bo'lardim. Endi Olimpikda birinchi marotaba sardor bo'lganman. Timur aka menga ishonibdilar, katta rahmat aytaman shunga. O'rganib ham qoldik. Mana shu Olimpik jamoasi bu yil to'satdan tashkil qilindi. Mana shu jamoaga kelishingiz qanaqa bo'ldi? O'sha jarayonni aytib bera olasizmi? Endi Paxtakor jamoam bilan shartnoma bor edi. Paxtakor yana shartnoma taklif qildi, lekin men sal o'ylab turdim, chunki Paxtakorda o'yin menga birinchi maqsad o'yin amaliyotiga hozirda ega bo'lish edi. Paxtakorda o'ynash qiyin. Endi o'rinbosarlar jamoasida o'ynaysiz, asosiy tarkib bilan treningovka qilasiz, bab o'yin amaliyoti kam. O'rinbosarlar Pro Liga, Super Liga o'rni katta, yoshlar kichkina u yerda o'rni kattada sal. Shunga baba Timur aka Kapadze bizani anchadan beri bilardilar, o'zi oldindan trening o'shanga Olimpikka o'tishni tavsiya berdilar. O'ylab o'tirmasdan Olimpik shartini qabul qildim, Olimpikka o'tdim. Mana shu Paxtakor shartnoma taklif qildi deyapsiz. Yaqinda futbolchilar ham o'sha e'lon qilindi. To'g'ri, yoshlarga uncha katta emas. O'shanda sizga ham yaxshi summa taklif qilingan bo'lsa? Yo'q, o'sha yerda Paxtakor shartnomalarni o'qigan bo'lsangiz, yoshlarda ham qanaqa bo'lsa bizga ham xuddi shunaqa berilgan edi. 3 yilga berilgandi shartnoma. 1 yil shartnomamiz bordi, ya'ni 3 yil menga va bir nechta bolalarga shartnoma taklif qilishdi. Lekin men agentim bilan ham hamma bilan maslahatlashib, uydagilar bilan maslahatlashib, menga birinchi o'yin amaliyoti kerak, shuning uchun
o'ynaydigan jamoamga o'tishga ma'qul ko'rdim. Olimpik mana juda ham yaxshi ketyapti. Birinchi davrani o'sha birinchi o'rin bilan yakunladi. Siz bevosita jamoa sardorisiz. Raqobatchilarga qarasak, Akmal Shorahmedov, Ro'zimboy Ahmedov, Shavkat Salom juda ham tajribali futbolchilar. Umuman shunaqa o'zbek futbolida o'z so'zini aytishga ulgurgan futbolchilarga qarshi o'ynash qiyin emasmi? Nimaga qiyin bo'ladi? Hozir bizani yosh ham deb bo'lmaydi. U Yevropada qaragan bo'lsangiz 17-18 yoshli bolalar biz 19-20 ga kirib qo'ydik. 19-20 yoshli bolamiz. 19-20 yoshli bola Yevropada umuman yosh deyilmaydi. Faqat O'zbekistonda bu gap-so'z bor, yosh deyiladi. U Yevropada 17 yoshli bolalar 30 yoshli bolalarga ham qarshi o'yna oladi. 35 yoshli tajribali va u futbol yosh tanlamaydi. Futbol mahorat tanlaydi, mehnatsevarlik, jamoaviy o'yin. Shunga hech o'yinga chiqa nom futboldagi nom o'ynamaydi. Futbolda inson o'ynaydi. Ha, hamma bir xil. O'shanga nomga qarab o'tirmasdan, kimga qarab o'tirishingizni qaytsan, o'zingizni o'yiningizni qilib, mehnat qilib o'ynashingiz kerak. Mana Olimpik jamoasida mavsum boshida o'sha himoyachi pozitsiyasida boshladingiz, keyin tayanchga o'tdingiz. Mana oxirgi o'yinlarda yana o'sha o'rtada o'ynayapsiz. O'zi sizga qaysi pozitsiya nisbatan qulayroq? Men to'g'risini aytsam, pozitsiyani tanlamayman, men asosiy va o'ynasam bo'ldi, lekin menga albatta o'zim yoshligimdan o'ynaganman. Tayanch yarim himoyachisida menga shu pozitsiya udomliroq, lekin Temur aka qo'l ostilarida men himoyachi ham o'ynashni o'rgandim. Nimaga himoyachi qo'yishni boshladilar? Hozirgi zamonaviy futbolda himoyachilardan birinchi pas talab etiladi, yaxshi birinchi pas. Shunga meni himoyaga ko'p qo'yishga qo'ydilar. Birinchi pas kerak edi. Biz endi pas uslubida o'ynaymiz, kopda ko'p bizada bo'ladi. O'shanga birinchi pas juda ham kerak edi. O'shancha himoyada o'ynadim. Oxirgi o'yinlarda yana o'zimni chunki qolgan o'yinchilarga imkoniyat berish boshladilar. O'shanga yarim himoyaga o'tdim, lekin ikkala joyda ham o'zimni bemalol erkin his qila olaman. Mana taktik jihatdan bizaga Temur Kapadze juda ham istiqbolli murabbiy sifatida ko'rinyapti. Aytdingiz oldin Kudrashov bilan ishlaganman, yana boshqa murabbiylar. Temur Kapadzeni o'shalardan farqli jihati nimada? Chunki Olimpik jamoasi hozir Superligada ham bunaqa chiroyli o'ynaydigan jamoa yo'q menimcha. Senda Temur aka zamonaviy futbol bilan hamnafas yuradigan murabbiy, har doim izlanishda bo'ladilar. Hamma Yevropa o'yinlarini, Yevropa jamoalarining o'yinini ko'radilar. Mana biz ham ko'ramiz. Bizda teoriya zanyatsiyalari bo'ladi. Har kuni mashg'ulotlardan tashqari teoriyalar ham bo'ladi. Bu o'zimizni xatolarimizni ko'ramiz. O'zimizni treningovkadagi xatolar, o'zimiz o'yindagi xatolar, zamonaviy futbolni ko'ramiz. Har doim izlanishda bo'ladilar. O'shaning uchun bizda amaliy jihatdan emas, nazariy jihatdan ham o'sib boramiz. O'shanga futbolni tushunish shu narsalarga juda ham ko'p e'tibor beradilar. Keyin mana Olimpikda bilamiz, sharoit juda ham yaxshi. O'sha Pro ligadagi boshqa jamoalarda yo'q, aynan nimalar bor sizlarda, ayta olasizmi? Bizda Pro ligada yo'q, bizda o'zimizda dietologimiz bor. Juda ham ko'p ovqatimizga e'tibor beriladi. Hammamiz o'yindan 1 kun, 2 kun oldin birga bitta mehmonxonada tunab qolamiz. Ovqatga juda ham e'tiborli bo'ladilar. Temur aka dietologimiz har kuni ovqatimizni kuzatib boradilar. Bu juda ham muhim futbol uchun. Hozir butun Yevropada ham shu ovqat vitaminizatsiyaga e'tibor beriladi. Vitaminizatsiya yaxshi qo'yilgan. Shifokorlarimiz hammasi trenajyor zalda fizik konditsiyalarni kuchaytirish uchun juda ham ko'p mashg'ulotlar olib borinadi. Endi har kuni aytamizku, ham treningovka, ham nazariy mashg'ulotlar ham bor. Har kuni psixologiyalar bo'ladi bizda. Bu juda ham hammasi bir-biriga bog'liqda futbol. Agar hammasi bir-biriga bog'liq, hammasini teng olib borsangiz, rezultat ham yaxshi bo'ladi. Agar faqat treningovka, faqat uni aniq pitaniyaga e'tibor bermasdan, ovqatlanishga e'tibor bermasdan, naqsiz ba'bi keyin o'yinda o'zini bilim qoladi, o'yin jihati pastligi, u hamma narsa bir-biriga bog'liq. O'shaning uchun bizda juda ham disiplina degan narsa bor, u juda ham to'g'ri qo'yilgan, kuchli shuncha natijalar menimcha yaxshi bo'lib kelyapti, bundan ham yaxshi bo'lishi degan umiddaman. O'sha o'yin uslubi jihatdan sizni qaysidir mana o'sha Chelsi yarim himoyachisi Jorginyoga o'xshatib yubordim o'zim. Universallik bor sizda ham. O'zi Yevro futbol yoki O'zbek futbolidan kumiringiz bo'lma va aynan kimning uslubida o'ynashga harakat qilasiz? Menga Yevropa futbolida Serxio Busquets uslubi juda ham yoqadi. Serxio Busquets juda ham nimjon ko'rinadi-yu, lekin uni aql bilan o'ynashi, to'g'ri ochilishlari, shu Busquets va ikkinchi o'yinchi ham bu Fernandinho. Fernandinho nimaga yoqadi? Fernandinho ham
Manchester Guardiola qo'l ostida ham himoyachi ham o'yna oladi, bemalol ham tayanch yarim himoyachi o'yna oladi Guardiolani qurolida. Qiyin vaziyatda ham yarim himoyada ham himoyada qo'yadi. O'zbek futbolida albatta yoshligimdan Odil Ahmedovga juda ham meni kumirim bo'lganlar. Odil Ahmedovga juda ham qiziqqan. Yoshligimdan Odil Ahmedovga o'xshayman keyin. Mana hozir Olimpik jamoasidasiz, lekin o'sha ko'rinyapti. Agar o'z ustingizda ishlashdan to'xtamasangiz, kelajagingiz porloqligi inshaalloh. Keyingi maqsad nima? Keyingi maqsad endi iloji hammani, menimcha bu O'zbekistondagi hamma futbolchilarning bitta maqsadi bo'lsa kerak, endi legioner futbolchi bo'lish, Yevropa klublarida o'ynash, mening ham maqsadim Yevropa klublarida o'ynab, keyin Olimpiadaga chiqish, keyin jahon chempionatiga chiqish. Birinchi hozir mana Olimpikdan keyin bitta pog'ona yuqori ko'tarilib, qaysi jamoaga o'tib, keyinchalik Yevropa klubiga o'tish juda ham katta maqsad qilganman. Men endi orzuyman Yevropa klublaridan birida o'ynash. Keyinchalik O'zbekiston terma jamoasi, Olimpiya terma jamoasi bilan hech kim hal qilmagan Olimpiadaga chiqish, jahon chempionatiga chiqish eng katta orzuyman. Mana o'sha aytdingizki, Yevropa klublariga o'tmoqchiman. Bunda agentlar juda ham katta rol o'ynaydi. Va o'zbek futbolida agentlar masalasi oxirgi paytlarda juda ham ko'p muhokama qilinyapti, o'sha Jaloliddinov transferidan keyin. Sizning agentingiz kim, ochiqlay olasizmi? Agentim mayli aytmayman, lekin agentim Superliga o'yinchilari 2-3-4-5 ta yaxshi o'yinchilarni agenti hisoblanadi. Mayli, keling shuni sir saqlab qo'ya qolaylik. Mayli, nomi sir bo'la qolsin, lekin hali yoshsiz masalan. Endi natija qilishni boshladingiz va agentlar bilan tanishish masalasi qanaqa bo'ladi o'zbek futbolida? Endi agentlar bir xillarda futbolistlar orqali bo'ladi. Mana Superliga futbolchilari yoshlarni ko'radi-da, o'zini agentiga aytadi. Mana shuni anaqa qilib ko'rgin deydi. Lekin o'zi ko'pincha agentlar o'yiningizni ko'radi, sizni televizorda o'yinda sizga shartnoma bilan chiqishadi. Bir xil shunaqa maqsadlarni aytadi. Shu o'ylab keyin siz qo'l qo'yasiz, xohlasangiz shartnomasiga imzolaysiz, xohlasangiz hamkorlik qilasiz, xohlasangiz boshqa agent, xohlasangiz o'zingiz umuman agentsiz ham yursangiz bo'ladi. Endi futbolchi o'ziga bog'liq. Sir bo'lmasa, qachon mana shu agent bilan shartnoma imzolagansiz? Men agent bilan shartnoma imzolamaganman. Menda og'zaki kelishuv bor. Lekin bu yarim yilcha bo'ldi. O'zim agentim bilan ishlash boshlaganimda. Assalomu alaykum, Alisher. Assalomu alaykum. Birinchi muxlislarga o'zingizni tanishtirsangiz. Men Odilov Alisher, Valijon o'g'li, Andijon viloyati, Oltinko'l tumanida tug'ilib o'sganman. Hozirgi kunda eski Ushinskiyda yashab kelmoqdaman. Pozitsiyam sentralni napadayshi. U19 o'sha zbornida. Zbornida ham sentralni napadayda o'ynayman. O'sha paxtakor tarbiyalanuvchisi hisoblanasiz. Andijondan paxtakorga kelib qolish tarixingiz qanaqa bo'lgan? Andijonda shu ixtisoslashtirilgan futbol maktabi internatda ochilgan. O'sha yerga uje ko'riklar boshlangan, o'shanda chaqiruv bo'lgan bizga shu. Borganimizda shu ekzaminadan o'ta olganman. O'tib Andijonda ham qizeta 6-sinfimgacha o'qiganman Andijonda. Keyin 7-sinfdan shu paxtakorda Stanislav Petrovich trener uje chaqirishni boshlagan, chunki turnirlarga chiqardi boshqa Andijonda o'ynab yurgan paytim. Keyin chaqiruv bo'lgan. Keyin Toshkentga 7-sinfimdan uje Toshkentga o'tganman. Toshkentda Rivorda o'qiganmiz. Olimpik kollej bo'lardi. Shu Paxtakorda, Paxtakor 2001-larda bolalari o'sha yerda o'qardi, Polni viloyatdan keladigan bolalar. Shu Olimpik kollejda ham 5 yil o'qidi, 3-kursgacha. 3-kursgacha akademiyada o'ynab yurdi. 1-kursdan uje Paxtakor dublga o'tdi. Keyin dublda o'ynashni boshladi. 1-kursdan boshladi. Mana bu yil yangi mavsumni Olimpik jamoasida boshladingiz. Mana shu Paxtakor dubldan Olimpikka o'tishingiz qanaqa bo'ldi? Boshida shu qishga yaqin zborlar boshlandi. Paxtakor shu Vishchi liga Paxtakorga uje bizdan treningovkasiga 3-4 ta bola chaqiruvlar boshlandi. O'sha yerda Paxtakorning kattalari ham treningovka qilib yurdi. Keyin Dubayga ketish bo'lib qoldi zborga Paxtakor Vishchi liga bilan. Keyin u yoqda ham qizeta ozgina treningovkalar bo'ldi. Keyin bizga сразу aytdi, chunki bizni o'yin amaliyotimiz juda ham kam edi. Keyin bu yoqqa kelib, nima qilishasan degandek savollar bo'ldi bizga kattalarimizdan.
keyin bu yerda Temur aka ham o'zi qiziqishlar bildirdi bizga. O'sha 5-6 ta bolalar o'sha ko'z ostiga olib qo'ygan bolalar bor edi o'zi 2001-lardan. Shu Paxtakorda o'ynab yuradigan bolalardan. Keyin shu Dubaydan keldi. Temur aka shu telefon orqali biz bilan aloqalashdi. Shu yangi klub ochaman, ke dedi. O'sha orqali keyin biz tepadagi Paxtakordagi kattalarimiz ham xo'p dedi. Keyin shu Temur aka orqali qiziqish bildirdi. Shuning bilan Temur aka orqali o'tib ketdi Olimpikka. Mana Sherzod Temirov, Po'lat Xo'jaxonlar xonflar jamoada qolgan Paxtakorda va o'yin amaliyotiga endi ega bo'la boshladi. O'sha Temirov gollar urishni boshladi. Siz esa Pro Ligada to'purlardan birisiz. O afsuslanmadingizmi keyin Paxtakorda qolib, masalan, Temirovlar o'ynay boshladi endi? Yo'q. Hozirgi holatingiz Paxtakordagi, masalan, Sherzod Temirovning holati qaysi biri yaxshiroq deb o'ylaysiz? Kattalar bu gapingiz ham to'g'ri. Prosta agar Paxtakorda qolganimda, lekin 52 yillik edi baribir qo'yishi, chunki yoshlarga uncha qaralmardi baribir yoshlarga. Shu boshqa yerdan olib keldi, u degani baribir biz zaminda qolardi. Tushsa 20 minut, 15 minut kuchardi agar tushganimizda ham, lekin trenovka qilib yurardi. Men katta plus bo'lgan tarafi menga shu Olimpikka o'tdim, baribir dubl bilan Pro Ligani o'rtasida katta razinsa bor ekan baribir. Shu Olimpikka o'tganimdan keyin uje ancha ochilishlar boshlandi keyin. Sekin-sekin ko'tarilgan yaxshi menimcha. U hozir birdaniga qo'yganda birdaniga ko'tarilib ketsa ham bo'lmardi, chunki hozir Pro Ligadan chiqsa, menimcha shunisi qulayroq deb o'ylayman. Pro Ligada Shavkat Mullajonovga qarshi o'ynaysiz, tajribali himoyachi. Qanaqadir qiyinchilik tug'dirmaydimi? Mana juda ham tajribali himoyachilarga qarshi o'ynaysiz. Yo'q, qiyinchilik tug'dirmaydi, chunki o'zingizga uvering bo'lsangiz, u qanaqa zashting, qanaqa pul zashting, farqi yo'q. Boshda to'g'ri sal hayajon bo'ladi, lekin uje bitta gol urganingizdan keyin uje polni ochilib ketasiz. Uje kim qat'iy nazar kim o'ynashidan uje anosi bo'lmaydi, farqi bo'lmaydi. Nomga qaralmaydi. Behzod sizni o'yinlaringizni kuzatganlar yaxshi biladi. Markaziy hujumchi bo'lishingizga qaramay, o'sha o'zbek forvardlariga o'xshamaysiz. Ya'ni qaysi ma'noda texnika juda ham kuchlisizda. O'zbek futbolida bunaqa hujumchilar juda ham kam sonli bo'lgan menimcha tarixda ham. Mana shu texnika masalasida alohida ishlaysizmi va o'sha Yevro futboldan yoki o'zbek futboldan kumiringiz kim, aynan kimning uslubida o'ynashga harakat qilasiz? Texnikaga o'zi trenirovkadan qolib ham ishlaymiz. O'zi biz bolalar bor, shu fintlarga qiziqadigan bolalar bor bizda, o'sha alohida qolib Temur akadan ruxsat olib 10-15 minut qolib polni ishlaymiz. O'sha fint, peristup degan shu fintlar bor, o'shalarni ishlaymiz. Yevropadan qiziqadigan futbolchilarni o'shalarga o'xshab o'ynashni xohlayman. Shu Memphis Depay, Kevin De Bruynelarga o'xshab o'ynash orzuim bor o'zi. Shularga qarab intilishlar boshlangan. Shu fintlarga keladigan bo'lsa, fintlardan shu Kylian Mbappe, Cristiano Ronaldo shu peristuplarni 5 yil anonimiz ketgan shunga. 5 yildan beri shu fint bilan o'zimiz ustimizda ishlamoqdamiz shu. Mana shu hujum payti ba'zan juda ham ko'p fint qilyorasiz. Ya'ni to'pni o'zingizda ko'p ushlab qolgan paytlaringiz ham bo'ladi. Mana shu masalada Temur Kapazga qanaqadir qo'yib bermaydimi tanbeh? Ha, boshida 3-ta o'yin shunaqa bo'ldi, chunki to'p bilan ko'p qolib, yo'qotishlar ko'p bo'ldi. Keyin Temur aka tushuntirdi qayerda nima qilish kerakligini. Keyin o'sha orqali ham ko'p narsani bilib oldim, chunki kerak emas joyda ham ko'p fintlar qilib yubordim. O'sha Temur aka buni tushuntirdi ko'p narsani. O'sha 3 ta o'yin ko'p menga narsa berdi, o'sha 3 ta o'yin boshidagi shu Neftchi, Oqtepa, shular katta rol o'ynadi meni fintlarimga nisbatan. Bugun Olimpikdasiz va Pro Ligada to'purar bo'lib turibsiz. 8 ta gol bilan. Kubokda ham 3 ta golingiz bor ekan. Va kelajakda o'zingiz Olimpikdan keyingi qadam qaysi? Olimpikdan keyingi qadam agar Yevropadan taklif tushsa, Yevropaga, chunki agar O'zbekistondan taklif tushsa, agar futbolga sharoiti bor klub bo'lsa, Temur aka o'zi hal qiladi, chunki Temur aka yaxshi tushunadi futbol. Ko'p ikkita bitta shu anovlar ham tushdi, takliflar ham tushdi oliygadan. Endi Temur aka hal qiladi ko'p narsani, baribir endi trener, katta trener. Endi agar Yevropadan tushsa, lekin uje ketishim ko'proq Yevropaga. Mana hozir to'purarsiz, yanimda jamoa to'purari va aytdingiz, Superligadan takliflar bo'lyapti deb. O'zi kelasi mavsumni boshqa klubda boshlash
nima bormi? Ehtimoli bormi? Ehtimoli bor. Yoki o'sha olimpiadaga tayyorgarlik uchun ishlab chiqilgan loyiha bu Olimpik yoki oxirigacha agar Yevropadan taklif bo'lmasa, Olimpikda qolasizmi yoki kelasi mavsumni boshqa jamoada boshlashingiz mumkinmi? Endi agar qiziqishlar bo'lsa, professional futbolni agar yaxshi klublarda ham qiziqishlar tushsa, agar haqiqatdan qo'yib davoris bersa, o'ynash niyatim bor. Agar yaxshi klublardan tushsa. G'alabalardan keyin o'z umuman Toshkentdagi o'yinlarni kuzatdim. O'yindan keyin rahbariyat o'sha jamoa kinxonasiga kiradi. O'sha qanaqa gaplar bo'ladi o'sha ichkarida. Ichkarida shu g'alabadan keyin har doimgidek tabrikladi birinchi avvalambor tabrikladi. Keyin bizi katta maqsadimiz bu Pro Ligada o'yin, yutuq, g'alabalar emas, bizi har doim aytishadi kattalarimiz Olimpiadaga chiqish. Shu Olimpiadani o'ylab ish qilinglar deb har doim aytishadi. Faqat shu qancha kirgan bo'lsa, polni shu Olimpiada haqida gap bo'ladi ko'proq. Biz hozir polni maqsadimiz Olimpiadaga chiqish. O'sha qaysidir o'yindan keyin rahbariyatdan tanbih eshitgan paytlaringiz ham bo'ldimi? Yo'q, unaqasi bo'lmadi hali beri. Va keyingi savol o'sha bugungi kunda o'zbek futbolida agentlar masalasi juda ham dolzarb. Sizning agentingiz bormi va sir bo'lmasa kim? Mening agentim bor, lekin bu ismini ayta olmayman, chunki sir bo'lib qoladi aka bu. Agentim bilan shu Olimpikka o'tishimga g'ijeta 2 kun, 3 kun qolganda shartnoma tuzganman agentim bilan. Bu agent ham katta odam. Agent bilan sir qolishi ikki tomonlama kelishuvmi, ya'ni agent shuni so'raganmi o'zi? Va agenti o'zi qiziqish bildirgan o'zi. Shu paxtakor dublda o'ynab yurgan paytlarim uje qiziqishi bo'lgan ekan. Keyin shu agentim Stanislav Petrovich dublda o'ynab yurgan paytim uje Stanislav Petrovich trenerim bilan yaqin qalinligi bor. Shu orqali chiqqan, trenerim orqali chiqqan. Sizning maqsadingiz Yevropaga ketish, lekin o'sha Superliga yaxshiroq klubdan taklif bo'lsa o'taman deyapsiz. Mana shu o'zingizni keyingi faoliyatingizdagi hal qiluvchi qaror kim tomonidan qabul qilinadi? Bevosita agentlarmi yoki o'zingizmi? Endi shartnomada qanaqa belgilangan? Ko'proq o'zim qaror qilaman, chunki agar menga ma'qul kelsa bu ish bo'ladi, agar agentimga ma'qul kelsa bu ko'p narsa, lekin o'zimga bog'liq. Agent keyin birinchi o'zingizga bog'liq hamma narsa. Yo'qsa o'tasiz. O'sha Shomurodov Jenovaga o'tgandan keyin ma'lum bo'ldiki, agenti German Tikachenko va Shomurodov o'rtasida o'sha Bunyodkorda o'ynab yurgan yillari yo'q, shartnoma imzolangan va ular o'sha reja tuzib olishgan va Yevropaga yo'l ochadigan, o'zlarining yo'llarini tuzib olishgan va shu tufayli Rostovga o'tib, ma'lum muddat zaxirada o'ynadi, zaxirada qoldi. Shu orqali o'tib ketdi. Masalan, siz agent bilan shartnoma imzolash jarayonida kelajak uchun reja tuzilganmi? Kelajak uchun reja tuzilgan. Hozir shu Rossiyadan agar taklif tushsa, menimcha через boshida Rossiyaga to'g'ridan-to'g'ri ketilmaydi, chunki boshqa davlatda o'ynab, u yerda o'zini ko'rsatib, keyin Rossiyaga o'tiladi degan gapimiz bo'lgan o'rtada shu agent bilan. Keyin Rossiyada to'p surib, Rossiyada o'zimizni ko'rsatib, keyin boshqa davlatlarga chiqish niyat bor. Niyat o'zi Liga chempionatida o'ynash, o'zi orzu. Assalomu alaykum, Temur. Assalomu alaykum. Avvalo muxlislarga o'zingizni tanishtirsangiz. Man Mamasidiqov Temur, Fazliddin o'g'li, Toshkent shahrida tug'ilganman. Hozirda yoshim 18 da, 2002-yilman. Hozirda men Olimpik terma jamoasida to'p suraman. Pozitsiyam krayniy polzashitnik. Futbolga qiziqib kelishim juda qiziqarli bo'lgan, chunki yoshligimda men futbolga umuman qiziqmaganman. Yoshligimda 3 ta 4 ta sportga borardim, lekin eng menda futbolga qatnashmaganman, chunki qiziqish bo'lmagan. Sport 2 ta 3 ta sportga qiziqib yurganimda, keyin o'rtoqlarimni mahallada har doim futbol o'ynardi. Keyin o'rtoqlarim aytardi, "Bor, futbolga bor, sendan futbolchi chiqadi", deyishardi. "Ayo, futbol men futbol menga emas", deyardim. Bir kun emas, bir kun o'rtoqlarim uydagilarimga aytdi, uydagilarim olib bordi. Keyin men futbol o'ynashni boshladim. U mahalladagi futbol u vashi ana. Nima desam bo'ladi. Mahallaga mahalla o'ynab yuradigan futbolda bo'lardi. O'sha mahallaga mahalla futbol o'ynab yurganimizda
bitta trener ko'rib qolgan traktor. U payt ancha ketdi 5-6 8 yil oldin trener ko'rib qolganman u traktor komanda bo'lardi. O'shanga chaqirgan, kelmandi, o'ynaysan degan. Mana men endi yosh bo'lganman, qiziqqanman, men borganman, o'sha yerda tinov qilish boshlaganman, u yerda shahar chempionatlari boshlanishi boshlagan. U yerda o'ynab yurganman. O'sha paytlarimda men paxtakorda yoki bunyodkorda yoki shu O'zbekiston milliy terma jamoasi o'ynashni juda orzu qilgan bo'lardim. Qilardim ham. U payt men o'ylardim, mendan futbol chiqmasdi, chunki men unaqa darajaga boraman deb o'ylamagan edim. O'sha paytlardan keyin o'sha komanda 2-3 yildan keyin yopilib ketdi. Men keyin nima qilishni bilmadim. Futbol tashiyimmi, tashamaymi yoki boshqa sport bilan shug'ullanaymi deyish boshlandim. Keyin esa men federatsiyada paxtakor anaqa trener shu trenerim etardi, o'sha yerga borgan, o'sha yerda tron qilib turgan edi. U yerga borardim men. Nima desam bo'lardi, u yerda komanda bo'lmasdi, u yerda odamlar o'zi uchun futbol o'ynab yurardi-yu. Shunaqa komandaga tushib qolganman u yerda. Mendan katta-katta bolalar, men bilan teng bolalar, men bilan futbol o'ynab yurardi. O'sha payt meni keyin to'g'risini aytsam, Dilshod Nuraliyev degan trener bor. O'sha ko'rib qolgan, o'ziga chaqirgan. U payt Paxtakor 2002 yillari futbolistlari yig'ilishi bo'lganda, endi komanda yig'ilayotgan bo'lgan. O'sha payt meni chaqirib qolgan. O'sha payt ko'rganman u shunda yetardi, men senda yaxshi futbolist bo'lishingni bilaman, sendan ko'rinmayapti, seni shunaqa talanting bor. Kelmasang yordam beraman degan. A men nima qilishim kerak? Boshqa ilojim ham yo'q edi, men borganman. O'sha yerda o'ynashni boshlaganman, keyin Dilshod Nuraliyevda men 3 yil o'ynaganman. Paxtakorga men juda kech borganman. 14 yoshga yaqin borganman, 14 yoshga. Deti 3 yil Dilshod Nuraliyevda o'ynaganman. Keyin Dilshod Nuraliyev o'ynaganimda shu 2002 yil zbornisiga tushishni boshlaganman. U yerda keyin men hamma o'yin o'ynashni boshlaganman. Nima desam bo'ladi, u yerda favoritlardan bittasi bo'lishga erishganman. Keyin bilasiz agar biz 16-yilda 17-yilga o'tishda aniq atbor ishini o'ta olmaganmiz 2002-yilda. O'sha paytdan keyin Shotaga Paxtakordan ketish kerak bo'lgan. Keyin men nima qilishni bilmaganman. Keyin Sayinslab turish degan trener bo'lgan. Keyin menda dublda o'ynaysan degan. Keyin u yoqqa prosmotrga borganman. Prosmotrga borganimda o'ta olmaganman prosmotrdan. Keyin qaytib kelganman. Keyin Paxtakor U18 komandasi bo'lgan. U shahar chempionatini o'ynab yurishardi. O'sha yerda keyin o'zimni ko'rsatish boshlaganman. O'sha menga otkaz berishgandan keyin juda katta harakat qilib, o'zimni ustimdan ko'proq ishlashga harakat qilganman. Keyin mana mana shunaqa qilib yana chaqirishgan. O'tda endi uje qolganman, 2 yil o'ynaganman. 2 yil o'ynagandan keyin U19 terma jamoasiga chaqirishgan. O'tga borganman prosmotrga, yana qaytganman. Keyin oxirgi prosmotrda Temur Mamasidiqov chaqirganda o'zimni yaxshi ko'rsatdim. Mana Olimpik komandasiga o'tasan, men bilan davom ettirasan. Do'tdi, men seni katta o'rvingga olib chiqaman deb aytdilar. Mana shuning uchun Olimpikka o'tdim. Hozirda mana sekin-sekin hammasi hal bo'yapti. Shamsiyev va Odilov aytdiki, yil boshida Paxtakor o'sha kichik shartnoma taklif qilgan. Sizga ham shunaqa taklif bo'ldimi Paxtakor tomonidan? Menga shartnoma taklif qilishmadi. Chunki men shartnomam tugayotganda men ularga aytdim, men shartnoma uzaytirmayman, men boshqa komandaga ketaman deganman. Shunga menga taklif kelmadi. Mana Olimpikning o'yinlarini kuzatsak, qaysidir ma'noda o'sha Jaloliddin Masharipovga o'xshab o'ynashga harakat qilgandek ko'rinasiz, raqamingiz 9. Chiroyli o'ynaysiz-da qolganlarga nisbatan. Va mana shu o'zi Masharipovga o'xshashga harakat qilasizmi? Qanaqa? Endi O'zbekistonda men o'ylaymanki, texnikni aniqa shu nuqta nazardan men o'ylaymanki, Jaloliddin Masharipov o'yini juda yoqadi, chunki u aniq yevropaskiy futbolistlarga o'xshab o'ynashi. U o'yinni o'zini svobodniy his qiladi, hech narsadan hayajonlanmaydi, komanda uchun o'ynaydi. O'zini yaxshi ko'rsatishni boshlaydi. Uverensi juda ortadi, komandaga ham keyin lider bo'lgan Paxtakorda hamma unga ishonishni boshlagan, u komandadan olib chiqib ketishni boshlagan. O'yini juda yoqadi. Yevro futboldanchi kumiringiz kim? Kimni sevasiz? Yevro futboldan kumiram men, to'g'risini aytsam men texnikni futbolistni yaxshi ko'raman, chunki shunga qaramay menga Neymar yoqadi ko'pincha, chunki o'yinlari ham juda qanaqadir необычныйda, u hech kim qila olmaydigan o'yinlarni qiladi. U bilmayman, shunaqa futbol ko'rsatadiki, butun dunyo hayrat qoladi. Shuning uchun yoqadi.
o'zini ustidan ishlash, agar futbolga jonini berishi to'g'risida kelsa, menga juda Ronaldo yoqadi. U shu yoshiga to'lmay qaramay, agar mana siz bilsangiz, mana 30 dan keyin oshadi-yu futbolist, o'sha sekin karyerasini tugatish boshlaydi. A u naborot ikki barotaba ko'proq ishlab, o'zini formasi ushlash harakat qiladi. Shu dunyoga o'zini o'yinini ko'rsatish yaxshi ko'radi. Mana Olimpik o'yinlarini kuzatsak, eng ko'p sizning oyog'ingizga tepishadi o'sha ko'baldaganingiz uchun. Bu har o'yinda kuzatiladi, deyarli 3-4 marta har o'yinda va qachondir bu o'yinchini sindirib qo'yish mumkin-da. Va murabbiylar tanbeh bermaydimi ko'p aldama shunaqa ma'noda. Endi u to'rtni aytsam, obagrish bu har doim riskga boradi. Yo aldaysiz, yo aldamaysiz, 50-50 bo'ladi. Risk qilmasangiz futbolda hech narsaga erisha olmaysiz. Mana например, madur bo'lsa ham mana shu qila olasiz-da, lekin ikkilanib o'tgan bo'lsa, o'sha qilmasangiz o'shandan qolib ketasiz. Risk qilish kerak. O'sha aldash keladigan bo'lsa, men oyog'imga tepishganini bilaman, atletdan tepishotishganini ham bilaman. Endi boshqa ilojim yo'q, men chunki chiroyli futbol ko'rsatgim keladi. Shu bilaman, raqiblarga yoqmaydi endi. Boshqa ilojim ham yo'q. Bizga shuni talab qilishadi. Biz krai napadayshida texnichni bizda ikkita krai napadayshimiz. Biz anzada chu aldab kirib, padacha qilish yoki tepish. Shunga harakat qilamiz. Aldab kirib, pas uzatishimiz kerak deyapsiz, lekin golga xarisligingiz, o'sha gol urishni juda ham xohlasiz bilinib turadi o'yin davomida va juda ko'p bor harakat qilib ko'rasiz bunga. Va ko'pincha o'xshamayapti oxirgi o'yinlarda. Mana shu o'yinlardan keyin tanbeh eshitasizmi mana shu aynan pas uzatmay tepganingiz shu ma'noda? Yo'q, men to'g'risini aytsam, menga gapirishmaydi. Endi naborot poddershka berishadi. Temur, keyin sen urasan, unaqa nastroyeni tushirma deyishadi. Avvalambor men birinchi komanda uchun o'ynash harakat qilaman. Biz krai napadayshilar pas beradi napadayshilarimizga mana. Komanda uchun o'ynasa, o'zi avvalambor komanda uchun o'ynasa, komanda yutsa hamma xursand bo'ladi. Komanda yutqsa ham komanda xafa bo'ladi. Komanda hamma narsani hal qiladi. Bitta o'yinchi bo'lada hech narsa hal qila olmaydi, komanda bo'lmasa. Shuning uchun avvalambor komanda uchun o'ynash kerak deb o'ylayman. Individualni o'yinlar o'ziga bog'liq. Mana bugun Olimpikdasiz, ayni paytda. Keyingi qadam, keyingi maqsad nima? Qaysi? Shu hamma futbolchilarning orzusi, mana O'zbekistondagi hamma futbolchilarning orzusi Yevropada o'ynash. Shu Yevropani o'yinini his qilib ko'rish. Ularda baribir ham mentalitet drugoy bo'ladi, o'yini bo'ladi, boshqacha bo'ladi. Ular bizga o'xshagan futbolchilarni sekin-sekin mana endi ko'tarilyapti o'zbek futbollari. Mana Shomurodov mana jo'nat o'ynayapti. Shunga qarab sekin intilamiz biz ham Yevropada o'ynashga. Hamma futbolchining orzusidir balki O'zbekistondagi Yevropada o'ynab ko'rish. Yevropada o'ynash deyapsiz, o'sha Yevropaga yo'l olish uchun agentlar juda ham muhim hisoblanadi. Sizda agent bormi bugungi kunda? Menda agentim bor, lekin kim qattan eta olmayman, bu sir bo'lib qolishini xohlayman. Bizga unaqa mumkin emas. Mayli, sir bo'lmasa qachon shartnoma imzolagansiz? To'g'risini aytsam, shu Olimpikka o'tishim bilan shu o'yinlarim kuzatib borgan bitta agent bo'lgan. 2-3 marta aloqaga chiqqan. Shu ko'rishib, gaplashib, uydagilar bilan gaplashib, hamma bilan maslahatlashib, oxirgi qaror o'zim qo'ydim. U imzoladim. Mana shartnoma imzoladim deyapsiz. Endi agentingiz bor sizda va uni ayni kundagi sizga plus tomoni qanaqa? Ba'zilarini bilamiz, o'sha moliyaviy tomondan rag'batlantirib turadi agentlar, o'sha darajaga chiqib qunga qadar. Sizda ham shunaqa bormi? Ma agentim bilan kelishgan. Moliya tarafdan har bir agent o'zini futbolchisiga yordam berish kerak. Bu obязательно. Qolgani esa o'z futbolchilar o'zi bilan gaplashadi agent. Futbolchi nima xohlaydi? Nima qilmoqchi? Qayerda o'ynamoqchi? Maqsadi nima? Shunga qarab ham agentlar tanlash bilish kerak. Men agentim bilan gaplashdim. Men aytaman, men O'zbekistonda o'ynayim kelyapti. Men Yevropani qiziqib ko'rmoqchiman. Yevropada borib o'ynamoqchiman dedim. Bo'ldi dedi. Uning uchun sen O'zbekistonda minimum nechtadir o'yin o'ynashing kerak-da. Shunaqa borib o'zingni ko'rsatishing uchun dedi. Sen ham zaminda bo'lib qolsang, o'tdagilar ko'rib zaminda o'ynayapti deb o'ylashi mumkin deyishadi. Shuning uchun o'zingni ko'rsatgan, shuning uchun mana shu tasnovda o'ynashni boshlagan, 5 yilliklar harakat qilgan, o'zingni ko'rsatmasang Yevropada qanaqa o'ynaysan? Bu men uchun katta motivatsiya bo'ldi. Endi o'ynagisi keladi-yu Yevropada. Shunga harakat qilish kerak, baribir.
Ana keyingi qaror masalan Olimpikdan ketishingiz, qaysi jamoaga o'tishingiz kim qabul qiladi? Asosiy qarorni sizmi yoki agentlarni o'zimi? Shunaqa holatlarga duch keldik-ku o'sha Oston Urunov agentlari bilan shunaqa shartnomaga qo'l qo'yganki, agar shartnomani bekor qilmoqchi bo'lsa agentlar bilan taxminan 2 million yevro atrofida badal puli bo'lganda o'sha. Yo'q, tovon puli Oston Urunov to'lash kerak bo'lgan. Sizda shunaqa holat yo'qmi? Yo'q, menda unaqa holat yo'q. Men komandadan predlojeniyalar kelsa, uje mana kelish boshlayapti. Birinchi kurdan keyin ke deyishyapti. Komandalar uje chaqirishyapti. Men agent bilan maslahatlashdim. Men o'yladim, men o'ylaymanki, agar hozir bosh komandaga o'tib ketsam, o'tta menga shans bo'lmay qolishi mumkin, chunki men yangi o'yinchiman. Agar mana bitta o'yinga chiqsa, agar o'yinim o'xshamay qolsa, o'yinga qo'ymasligi mumkin. Shu 50-50 bo'lib qoladi. Shuning uchun o'ylaymanki, men sezon oxirigacha Olimpikda davom ettiraman. Keyingi yil endi uje agent bilan maslahatlashib, qaysi komandaga nimaga, nima chora ko'rishimizni maslahatlashib, bir qarorga kelamiz. Oxirgi savolim o'sha yuqorida aytdingizki, zbordan o'ta olmay qolgan paytlarim bo'lgan, o'sha traktor jamoasi yopilib ketgan paytlar bo'lgan. Mana shu kungacha futbolda o'zingiz uchun eng yomon kun qaysi bo'lgan? Yomon kun? Eng yomoni. Eng yomon kun menga nima desam ekan, unaqa kunlar bo'lmagan-u, shunga o'xshash kunlar bo'lgan. Futboldan ketmoqchi bo'lganman men. Chunki hech narsa o'sha kunlar, o'sha paytlar bo'lganki, bir payt shunaqa vaziyatlar bo'lgan, futbol ishini so'xshamay qolganmanda. U payt uje men paxtakol dublda o'ynardim men. Uje 16 yoshga to'lmay, ishini so'xshamay qolgan. Omadim kelmagan, o'yna olmaganman, tramal olish boshlaganman o'sha payt. O'sha payt endi futbol tashlamoqchi bo'lganman. Keyin o'rtoqlarim, uydagilarim meni ko'ndirishgan. Yo'q, hammasi yaxshi bo'lib ketadi, sabr qilgan deyishdi. Mana hozirgacha sabr qilmayman. Omadim anaqasi hammasi ko'rsatilyapti mana yaxshi. Shunaqa gap yuradiki, bolalar futbolda o'sha tanish bilishchilik, kimdir jani, boshqasi o'ynatiladi deb. Sizni faoliyatingiz davomida shu kungacha kelgunizcha shunaqa holat bo'lganmi? Masalan, sizning o'rningizga boshqa nomunosibroq kishini o'ynatishganmi yoki umuman jamoada shunaqa holatlar bo'lganmi? Unaqa vaziyatlar endi bo'lib turadi. Bo'lgan ham, kimligini ayta olmayman, lekin shunaqa bo'lgan. O'sha yosh futbolchi o'shalarga paytda ruhan qanaqadir tushkunlikka tushib qolmaydi. Tushadi, yaxshigina tushadi. O'sha payt odam nima qilishni bilmay qoladi o'sha payt. Nima qilayin? O'sha bir tarafdan bir odamlarga anaqalarni motivatsiyasini tushirib yuboradi. Ikkinchi tarafdan boshqa odamlarga motivatsiya beradi. Nimaga men o'ynamayman, nimaga men o'ynamayman? Men o'ynashim kerak deydi. Motivatsiyasi undan ham ko'p oshadi. O'zini natsa bo'yi rabotaj qilishi vaqti ko'p qiladi. Shunga qaramay boshqa komandaga o'tadi. O'tdi o'zini ko'rsatib, men o'ynashni boshlaydi. Rahmat Temur, keyingi faoliyatingizga omad tilaymiz. Rahmat.